Ko'rsatadigan zo'ravon sifatida bilasizmi, kim deb bilasiz o'zini? Bir tushunarsiz vaziyat bo'lib qoldi. Mana sizni ishtirokingizda bu birinchisi emas, avvallari ham bir nechta videolarda aynan mana shunaqa ko'chada o'zaro tortishib, undan keyin bu hazil, bu shunchaki kontent edi degan so'zlaringizni eshitishgan, jamoatchilik eshitgan. Bundan maqsad nima? Endi internet tarmog'ida sal aktiv ko'tarish maqsadida shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Demak, ijtimoiy tarmoqda obunachilarni yig'ish maqsadi ko'zlangan. Shunday. Man sportchiga o'rnak bo'lmaydigan ish qildim. Bunaqa holatga qayta yaqinlashmayman. Kim bu videolarni ko'rgan bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarga tarqalgan, ming bor uzr. Bu holat qayta takrorlanmaydi. O'zbekiston xalqi, mani kechiringlar.